Hoy nima qilyapsan? Yaxshi ko'ring qizim, bir marta ko'rmoqchi edim. Nima bo'ldi, nima bo'ldi, ko'rdingmi? Ko'rmadim. Nima bo'ldi, nima bo'ldi, ko'rdingmi? Ko'rmadim. Nima bo'ldi, nima bo'ldi, ko'rdingmi? Bu bahona ham o'tmadi, ko'rolmadim. Nima bo'ldi? Ko'rolmadi. Nima bo'ldi, nima bo'ldi? Qanday? O'tib ketdi. Biz shunday bir-birimizni ko'zimizga tik boqmasdan sevdik. Kim biladi, haqiqiy sevgi deganlar balkim shudir. 20 yoshda qora qoshda